Eshiging yaxshi yopilmadi, qattiqroq yop. Qattiq yopamanmi, sekin yopamanmi, bari foydasi yo'q. Bu mashinangizni bemalol metallolonga berib yuborsangiz ham bo'ladi. Ja unchalik emasdir onasi. Eski bo'lsa ham piyoda emasmiz. Uzoqimizni yaqin qilyapti. Shu mashina orqali pul topib, ro'zg'or tebiratyapman. Ozgina shukr qilishni o'rgansang bo'lardi. Noligandan ko'ra duo qil. Bizga ham yaxshirog'i nasib qilib qolar. Voh. Naqadar baxtli insonlar. Mashinasida tonirovkasi bor ekan. Demak, yuziga quyosh urmaydi. Konditsioneri bor. Komfort. Bunday insonlarning puli ko'p bo'ladi. Qo'lini qayerga uzatsa yetadi. Mashinasi zo'r bo'lgani bilan uni hayoti to'kis degan emas-ku. Qayerdan bilasan? Qora oyna ortida qanaqa hayot borligini. Voy, qarang. Haqiqiy jentelmen, romantik erkak. Bunaqasi faqat kinolarda bo'ladi deb o'ylagandim. Mana hayotda ham bo'lar ekan-da. Insonlarda juda ham ko'p muammolar bor. Shular barchasi bitta muammoga aylanishi mumkin. Qachonki insonning sog'lig'ida kamchilik bo'lsa, o'shaning uchun shukr qilishni o'rgan. Kechiring, dadasi.